Ne? Kista toza rasiski mahsulotlar ishlatilgan. Ya'ni listi ham, shvellerlari ham, ya'ni 80% materiallar. Haqiqiy bir birovda ko'rmaysiz-da buni. Menimcha bir asha bir o'z viloyatingizda bo'lsa ham ko'rmaysiz ekan, go'zaldan ekan. Qanaqa endi bu aka? Tas-tas aytmang, men qiziqib ketyapman. Muzeyizda misollarni ko'rib turibsiz. Butun materialda ishlagan haqiqiy high-tech fasonimiz. Aha. 2024-yilda chiqishadigan hisob gapi bor edi, lekin sabr qila olmadi. Xudo xolasi chiqarib qo'yaman. 2 qavat bu ham. 2 qavat, o'tib metrlar bor. Haqiqiy shunkali. Haqiqiy shunkali. Xolasi narigi tomonga. Sen narigi tomonga. Sol. Do'lasi. Kvadrat metrga ta'sir qilmaydi. U tanlov. O'ng tomonmi yo chap tomonmi yo o'rtaga. Aytgan narximiz yetkazib berish kraskasi usta haqqi ham yo'q, o'rnatib berish ham yo'q ichi jir o'rtog'i. Qo'shimcha sizning viloyatingiz uzoq ekan, siz viloyatingiz yaqin ekan deb oshcha pul olinmaydimi aka? Yo'q, yo'q, yo'q. U yerdan ko'ngli to'q qo'ylar ekan. Ichida. Dastlabki ustunoqlar hammasi baquvvat turadi. Baquvvat do'stlar, ko'rinishlari aytib o'tilganda hech qanaqa chotpoq tushmagan darvozaga bemalol murojaat qilib olasizlar. Keyin shpaklovka ishlanmagan, ko'pchilikka shu qadar ma'lumot berib qo'ying. Faqat mana kirilgan joylari, ya'ni profilli o'rnida mana suvarka mana mana shu joylarga quyib chiqiladi. Ha. Saqlab o'zimiz shpaklovka nisbat qilinadi. Ya'ni mana u listlarda umuman shpaklovka ishlamaydi. Siz aytganingizdek, mana ish jarayonlarini biz rasm video qilib tashlab boramiz. Aha. Zakaz qilgan klientlarimiz o'zi живой ko'rishadi. Tushunarli. Xolasi ancha yillik xizmatini qiladi. Tushunarli. Bitish muddati qanaqa buni? Bitish muddati 15 kun atrofida olyapmiz. 15 kun atrofida olyapmiz. 2 hafta atrofi. Misol, bugun zakaz beriladigan bo'lsa, shu 2 hafta mo'ljallar. Rad. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining obunachilari. Do'stlar, bugun biz xudo xolasa yana yangitdan do'stlar, darvozalarni xalini ko'rsatgani sizlarga Namanganga kelganmiz. Namanganlik qo'l gul ustalarimizdan do'stlar. Mana shu xohlagan fason, xohlagan ko'rinish, xohlagan uslubda sizlar aytgandek zakazni o'qilib tayyorlab beradigan ko'p yillik tajribaga ega ustalarimizdan hozir chotki qilib videolarni olamiz. Qanaqa darvoza yo'qsa, sirasi do'stlar xabar berasizlar, akalarimiz mushning qilib sizlarga yetkizib, dastlabkar hamma yo'chi tayyorlab beradi. Muhdin aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi aka, tinchmisiz? Charchamang. Charchamasdan. Issiqlarga qiynalmasdan. Ha, sekin qimirlar. Gap yo'q. Aka, nima gap? Tinchlik, omonlik, xudoga shukr. Mana darvozalarimiz boshladikmi o'zi? Yangiliklar bormi aka? Yangiliklar bor, xudo xolasi. Mana bir chekkadan ko'rsatib, tanishtirib o'tayapmiz klientlarimizga ham. Gap yo'q. Bir qator ko'rsatib olsalar, bir materiallar bilan, bir kraskalar bilan bir tanishtirib o'tayapmiz, ma'lumot beraveramiz. Hurmatli do'stlarim, ko'rayotgan bo'lsangiz, ushbu darvozalarimiz qaymoq rangda, o'sha aytib o'tganimizdek, xudo xolasi chiroyli qilib, moshni qilib. Mana yaqinroqdan ko'rsatsalar, mana eng birinchi o'rinda kraskasi sal muammo bo'litgan darvozalardan-da bu shtampovkada ko'pchilik kraskalarni ko'chib ketyapti, boshqa bo'lib ketyapti deydi. Mana rossiyskiy kraska ishlatganmiz. Xo'p, xolasi garantiyali. Mana o'zingiz ham bilasiz, bir yildan oshib turgan vitrinadagi darvozamiz. Aha. Hali bir joyiga ziyon yetmagan, mana issiqda ham, sovuqda ham ko'rgan darvozalarimizdan. Xo'p. Materiallari shtampovkada eng qalini o'sha 1-2, 1-3 hisoblanadi. Mana ikkita yo'llardagi tumbalari, tepalari, mana haqiqiy trendga chiqqan fasonlarimizdan. Aka, narxi qancha buni? Narxi 650 ming so'mdan 700 ming so'mgacha tayyorlab beritganmiz. Sababi shu ikkita yo'llardagi shvellerda qilib, rossiyskiy kraskalardan tayyorlab beradigan bo'lsa, kvadrat metrini 700 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Kvadrat metrini, hurmatli do'stlarim, 700 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Mana sizlarga ushbu darvozamizni ko'rinishi. Har xil ranglari bor. Har xil ranglari bor. Endi ko'pchilik misol rossiyskiy kraska zakaz beradigan bo'lsa, shu qaymoq sveti bo'ladi xolos. Ya'ni mokri asfal ranglari yo boshqa qizg'ishroq shokolad ranglari devo kraskadan chiqadi xolos. Tushunarli. Bitish muddati qancha buni aka? 15 kundan 20 kungacha muddatga zakazni olyapmiz. Hurmatli do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar, ekran nomerlari qoldirilgan. 15 kundan 20 kungacha o'sha Libay viloyatiga olib borib yetkazib beradi. Xo'p, bu yerda mana roparamizda umuman boshqa stildagi, boshqa ko'rinishdagi darvoza. Muhdin aka, bu qanaqa fason endi aka? Mana manga shu skromnis, lekin baquvvat darvoza teradigan klientlarimizga mana tavsiya qilamiz. Xo'p, urib ko'rsangiz ham shu gibrid fasonlarimizdan, ya'ni listli darvoza ham, shtampovka darvoza ham ikkitasi birlashib shunaqa gibrid fason qilganmiz. Gibrid fason. Ya'ni o'sha tak tomonlari chirib ketmasligi uchun qon ruchnoy temirlardan, misol listlidan. Aha. Ishlatilgan fonni. Qancha qalin ekan aka bu yer? Bu qaranglar. Gibrid, ya'ni
ko'pchilik lisli darvozani tushunadi. Aha. O'sha tag qismlari, yuqori qismlari o'sha lisli darvozani formasida. Faqat mana shu o'rta 5 ta kuziga shtampovka ishlatganmiz, xolos. Ya'ni mana zamonlari ham pomni original yo'llari, taglari shvellardan tayyorlanadi. Eng asosiysi, mana yaqinroqdan ko'rsatsalar, mana vibrali qilib turib tayyorlanadi. Ya'ni bu profilni o'rta qismiga olingan hisobiga 1.3lisam, 1.8lisi effektini beraveradi bemalol. Tushunarli. Do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangizlar, yon tomonlarda yana Versace gullari bilan. Versace gullari bor. Chiroyli qilib, moshni qilib darvoza yasalgan. Yuqori qismlari ham o'sha high-tech usulda lazer qilib, lisfonni tayyorlangan. Ya'ni ikki xil versiyasi bor. Fonni bekitib qilib beraylik degan klientlarimizga ham fonni bekitib berilaveradi yuqori qismlar. Tushunarli. Narxi qanchaga buni? 1 kvadrat metr 750 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 1 kvadrat metr do'stlar 750 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Murojaat qilasiz. Qo'shimcha qilib o'taylik, bu kvadrat ichi deganimiz fonni O'zbekiston bo'ylab dastavkasi shuni ichida bo'ladi. Ya'ni Samarqanddan zakaz bo'lsa ham, Toshkentdan zakaz bo'lsa ham, shu kvadrat metr 750 ming so'mdan olib o'rnatib beriladi. Noldan boshla do'stlar. Materiali ham yo'q ichida, usta haqqi o'rnatib berishgacha ichida hammasi nazarda tutilyapti, o'sha 750 ming so'mgacha tayyorlanadi. Ranglarla bo'yi bor. Issiqqa, sovuqqa chidamli bu? Xudo xohlasa, issiqqa ham, sovuqqa ham biz ishlatayotgan mahsulotimizga garantiyasini beramiz. Garantiyasini xudo xohlasa beramiz. Issiqqa ham do'stlar, sovuqqa ham moshina qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz, muammosi yo'q. Xo'p, bu yerda mana do'stlar, boshqacha stilda bu ham, boshqa ko'rin. Taglarini ham ko'rsizlar akalar, bir kinodagi bir tarixiy darvozalarga o'xshaydi bu ham. O'sha Rim imperiyasidagi darvozalardan. Niyap yo'q. Bu qanaqa fason endi boy aka? Bu endi 2023 yilda high-tech fasoni. Aha. Ya'ni chista toza rossiyskiy mahsulotlar ishlatilgan. Ya'ni listi ham, shvellerlari ham, ya'ni 80% materiallar rossiyskiy. Ya'ni 2 qavat mana o'rtasi utup metrlargacha bo'ladi. 2 qavat do'stlar, utup metrlargacha. Zamonlar ham high-tech, sol fason ham high-tech. Xudo xohlasa tavsiya qilamiz shu darvozamizni misol klientlarimizga. Sababi arka qismlari kamroq. Xo'p. Materiallar butun-butun tushadi, ya'ni bezloq. Shu darvozamizdan ko'pchiligiga misol maslahat beryapmiz. Xudo xohlasa, mana ko'rinishini ham ko'rsatib o'tadilar, bir qator. Do'stlar, bemalol ko'rishlar mumkin, ko'rinishlari ham ancha yaxshi, aytmoqchi. Yani, o'zim polis inson bo'lib, misol materiallarni bir qator ko'rsangiz ham, bir doni ham uloq tushmaydi, ya'ni hammasi o'sha quyma materiallar ishlaydi. Ha do'stlar, yon tomonlari ham shvellar. Narxi qanaqa aka buni? Bir qavatligini 1 million 50 ming so'm, 1 million so'm atrofida tayyorlab beramiz. Bir qavatli. Ya'ni 1 million deganim bilan 1 million 50 ming deganim ham ozmos farq qiladigan joylari bor. O'zimizga ijtimoiy tarmoqlardan misol Telegram bor, WhatsApp, Imo bor. O'zimizga chiqishadigan bo'lsa, tushuntirib, ma'lumot beraveramiz. Hozir bu 2 qavatli versiyasi. 2 qavatlini 1 million 250 ming, 1 million 300 ming atrofidan tayyorlab beramiz. Tushunarli. Aka, hozir bu gidda necha kvadrat metr? Hozir 13 kvadrat atrofida chiqib qoladi. Sababi 3.72, 3.50 razmer balandligi. Ha ha ha. Mana xuddi shuni o'zi, misol klientlarimizga razmerlari to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa ham, mana xuddi shuni o'zini ham olib borib o'rnatib beraveramiz. Znachi, hozir mana shuni turishi 2 qavatli utup metrlari bilan. List qanaqa buni? 1.8 rossiyskiy. 1.8 rossiyskiy list. Kraskasichi? Kraskasi Devo kraski, polshaniki. Kraskasi Devo kraski, polshaniki do'stlar. Mana misol bunga ham hozir 1 yildan o'tib qoldi-da shu vitrinaga qo'yganimizga. Mana kraskasi bir dona joyi choki yo bo'lmasa yorilmagan yo boshqa bo'lmagan. Sababi material tag qismi ham original. Shpeklovkasi ham toza, i kraskasi ham toza ishlagan. 13 kvadrat metr do'stlar, xuddi shu ko'rib turgan darvozalar gidetashi bir 13 million atrofida bo'lyapti, to'g'rimi aka? 1 million 300 ming so'mdan sol tayyorlab beramiz kvadrat metrni. 1 million 300 ming utup metrli. Bo'ldi, tushunarli. Bitish muddati qanaqa buni? Endi bu 2 qavatligi? Bir oyga olyapmiz. Buni bir oyga olyapmiz. 25 kun bir oyga olyapmiz. Sababi endi bu qo'l mehnat, o'zimiz baribir qo'l mehnati sal vaqt talab qiladi. Do'stlarim, bemalol murojaat qilasizlar. Xudo xohlasa, har xil rangi bor, har xil fasonlari bor. Biz davom etamiz akalar, hozir yana bir boshqachalarini ko'rsatamiz sizlarga. Xo'p, do'stlar. Ha, sizlarga yana yangilikni oldamiz. Ko'rinishi ham anchagina go'zal, blesklari ham bor. Ha, Muhiddin aka? Ha, mana mana shu
sizga aytgan shikalon svetda bo'lgan fasonimiz. Aha. Ya'ni rang o'lmaydi mo'ylada. Ko'p fasadlarga ham misol ma'qul keladi. Hozir 10 millioni bo'lgan darvozalarimizdan shu. Misol listlarni ham urib ko'rsangiz, shu toza bir uch listdan bo'lgan. Endi bu eski fasonlarimizdan biri bo'lgani bilan, lekin mo'yda suvilib ketmaydi baribir. Hozirgacha zakasini olamizda misol fason misol o'lib ketadigan fasonlarimiz bor, salatni fasonlarimiz bor. Salatni fasonlarimizga kiradi shu. Tushunayam. Buni list qalinligi qanaqa? List qalinligi 1:3. Listi 1:3. Ha. Profillarga keladigan bo'lsa 6:4. Hozir buni o'sha zakasini qilib tayyorlab qo'yganmiz, ya'ni yo'llari ham, tagi qismlari ham shvellar qilib tayyorlaganmiz. Xo'p. Mana zakas bo'lganini o'zi bilib turgan ham bo'lsa kerak, ko'rganingizda mana tevalari shu gulxoy bo'lgan, ya'ni mana do'stlar, ko'rayotgan masalalar. Yon tomonlari ham o'sha Versace gullar bilan chotki qilingan o'rtoqlar. Bu ham aka issiqqa, sovuqqa qovjirab netib, unaqa bo'lib ketmaydi, xudo xolasi. Xudo xolasi, buni ham misol taglandan shu zakasini qilib tayyorlanadi, arzatni. Ko'pchilik misol list bu sal yog'lamaroq ris bo'ladi-da, yangidagidan. Aha. Ishlash jarayonida ko'pchilik rastitilni artib, kraskani sepaveradi. Yo'q. Buni shu simchotkada polni tozalab tashlab, keyin artib, xudo xolasi kraskasini keyin bo'yagandan keyin garantiyali narsa hisoblanadi. Hop. Ya'ni bu kraska ming yaxshi sepilgani bilan tagi qismini tozalanmasa foydasi bo'lmay qoladi. Shuning uchun polni bir qator kraska sepishdan oldin listani polni tozalab o'tiladi. Aha. Xudo xolasi bunga ham shu kraskasiga garantiya beramiz. Do'stlar, kraskani nomi shu Devo kraska buni. Bemalol murojaat qilasizlar do'stlar, xudo xolasi bu ham. Narx qancha aka? 1 kvadrat metr 570 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Agar ikkita yo'lni tagi xuddi shunaqa zakasmi bo'ladigan bo'lsa 650 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 650 ming so'mdan do'stlarim. 570 ming so'mligi qanaqa deb so'rashlari mumkin klientlarimiz. Yo'llari profil bo'ladi. Ya'ni korobka qismi ham profil hisoblanadi. Aha. Shvellerli bo'ladigan bo'lsa, obязательно 650 ming so'mga aylanib ketadi. Bitish muddati qanaqa aka buni? 15 kundan 20 kunga olyapmiz. 15 kundan 20 kungacha do'stlar olamiz. Liboy ranglari bor. Endi biz vitrinaga do'stlar eng hadavoy, eng yarashgan ranglarni qo'yamiz. Bu yerda sizlar tabiylarga bog'liq. Xohlagan misol ranglari bor. Zakasga qarab tayyorlab beriladi. Tushunali. Keyin do'stlar, bitta narsa, musofirda yurgan bo'lsanglar, o'sha darvozalarga zakas olib, zakat berilgandan keyin noldan boshlab jarayonlari sizlarga Telegram yoki nimadan, WhatsAppdan videolar, aka mana manaqa joyga keldi, manaqa joyga ketdi, manaqa manaqa bo'lyapti. Polni akalar ma'lumot berilib turadi. Video sizlar, video akalar rasmini sizlar rasmini tashlab beriladi. Bu yerdan ko'ngil to'qdilar. Sizlar Rossiyada bo'lsanglar ham aka, O'zbekistonda ishlar bitiradi. Sizlar yo'l bersanglar ham chotka qilib olib borib o'rnatib beraveramiz. Muammo emas akalar. Xo'p, yonida mana do'stlar, bir-biridan go'zallari turibdi. Yana ikkita darvozalarimiz. Xo'p, bu qanaqa aka darvozalar? Ya bir qator ko'rsatib olsalar. Aha. Ya beshni bir yangilik qilganmiz. Bejirim. Mana ikkita yo'llarda o'sha tumbalari bor, tevalarda ham mana tojik. Shu bu mana 2 tiyondagi tumbasi bilan mana yuqoridagi listini ham aytib o'tay, bu Xitoydan kirib keladi bizga. Aha. Ya'ni O'zbekistonda bu narsani tayyorlash imkoni yo'q. Ya'ni bizga stanovlar kirib kelmaydi shekilli. Hop. Shunga gibrid qilganmiz. Ya'ni o'zimizni listlar ham ishlagan, Xitoy listlari ham ishlagan. Tushunali. Ya'ni sol klientlarimizga ma'qul kelsa, shu fasonni ham tavsiya qilamiz. Hozirgi kunda misol yaxshi fasonlarimizdan. Buni listlari qanaqa endi aka? Listlari 1:2, 1:3 stenkada chiqadi. Ya'ni 1:3 biz O'zbekistonda shunaqaki, 1:3 list zakaz qilinganda 1:2 chiqishi tabiiy. Ya'ni bir proseska tushadi bu narsa. Qanaqadir 1 millisi yo'qolib ketish ehtimoli bor. Kraskalari o'sha Devo kraska. Ya'ni mana Xitoy listlari bor abzatini. Zakazga qarab buni ham yondorlarni, tagi qismlarni shvellar qilib tayyorlab beraveramiz. Yoki da profilligicha qolaversin, sizlar profilligicha qoladi, shvellar sizlar shvellarni qilib, chotki qilib qilib beriladi o'rtoqlar. Xudo xolasa, narxi qancha aka buni? Narxi 1 kvadrat metri 650 ming so'mdan tayyorlab beraveramiz. Bu hozir necha kvadrat metr? 10 kvadrat atrofida. Ya'ni yetta bir 500 dollarlik darvoza ekanda. Shunaqa, o'rtacha darvozalarimiz. O'rtacha do'stlar, asha 500 dollar, 600 dollarlik darvoza. Lekin bu o'rtacha bo'lgani bilan, xudo xolasa, garantiyasi beriladi buni. Sababi listlarni qalin qilib, kraskalarni yaxshisidan ishlatiladigan bo'lsa zakaz. Aha. Bu ham xudo xolasa ancha yillik xizmatini qiladi. Tushunali. Bitish muddati qanaqa buni? Bitish muddati 15 kun atrofida olyapmiz. 15 kun atrofida olyapmiz. 2 hafta atrofi. Masalan, bugun zakaz beriladigan bo'lsa, shu 2 hafta mo'ljallab. Radnoylar, murojaat qilamiz, bemalol telefon qilaveramiz.
Xuddi shu darvozani libo rangini ham qilib beraveramiz aka. Kataklar tashabeylar adi. Yonida do'stlar yana bitta o'xshab ketadigan do'stlar. Mana sizlarga. Niyabichnisidan ko'rsating deganlarga do'stlar niyabichnisi. Buni shu sal zo'roqdan keyin sal yaqinroqdan ko'rsatsalar, xolasi mana listdan ham bir to'xtalib o'tamiz. Bu o'sha polni Xitoy darvozasi hisoblanadi. Ya'ni listlar polni Xitoydan keladi. Yaqinroqdan ko'rsatsalar ham mana Xitoy listi farqini mana tushuntirib o'taman. Mana yo'llarda manaqa bitno nuqta tayyorlangan joylari bor, elementlar. Ya'ni mana element o'zingiz ko'rib turibsiz, ya'ni O'zbekiston emas, o'sha Zavodsko haqiqiy Xitoy listidan. Shunday. Ranglari ham o'zi o'ziga yarashgan, shikalan svetda bo'lgan. Bu ham o'sha vitrinamizda ancha yillardan beri, misol 1 yildan oshib turibdi. Misol kraskalarga hali ziyon yetmagan. Ko'pchilik aytadi bizga, vitrinaga baribir zo'r narsa qilasizlar-yu, zakazga nimaga shunaqa narsa qilmaysizlar? Shunaqa narsa bo'lmaydi. Sababi o'z narsa bu 10 kunda bitadigan narsa, biz 20 kunga zakazni olamiz. Shoshilmasdan chiroyli taglanda o'sha sizga aytayotganimdek, polni simchotga qilib, polni artib tashlash jarayoni ham ozgina qo'l ishlaydi. Ko'pchilik shu narsaga erinib tezlashtirib zakaz qilib beradi. Shuning uchun kraskalari sal ko'chib ketishi mumkin. Tushunarli. O'shanga 20 kunga zakazni olamiz, shoshilmasdan. Xudo xolasi garantiyali mahsulot tayyor. Narxi qanaqa aka buni? 1 kvadrat metrni 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Radnoylar 1 kvadrat metri 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. O'sha kitoyskiy list bo'lganini hisobiga, O'zbekiston listidan ozmos qimmatroq yuradi. Bitish muddati qanaqa buni? 20 kunga olamiz. 20 kunga olamiz. O'zbekiston bo'ylab shu 700 ming so'mdan kvadrat metri dastavkasi ichida o'bir o'rnatib beramiz. Tushunarli. Ruchkalari ham do'stlar mana ko'rayotganingizda haligina nozik pozli ruchka emas, plotning xudolasi xizmat qiladigan ruchkalar. Murojaat qilasizlar, aytgan rangini qilib berasizlar. Ha, ranglarni har xillari bor. O'ziga yarashgan, misol 4 xil, 5 xil. Endi biz vitrinamizga sig'magan uchun olib chiqmaganmiz. Xo'p. Misol aytib o'tganimda, o'zimizga misol yo WhatsAppdan yo Telegramdan chiqishadigan bo'lsa, har xil ranglari bor, biz tashlab ko'rsatib ma'lumot beraveramiz. Xo'p, yaxshi. Xo'p, hurmatli akalarim, mana yonida yana bitta sizlarga yana o'sha Chokko svetmi aka, bu qanaqa svet hozir? Bu karishniy svetga, karishniy svetga o'zgina aralashtirganmiz. Savmesniy ekanda, svetlar savmesniy. Svetlarimiz misol o'zimiz podbor qilamiz, sababi bir xil rang ham ba'zida modadan o'lib qoladi. Shuning uchun o'zgina yangilik qilib turamiz. Tushunarli. Ya'ni 1 yillik, 1 yillik yangilikda bular. 2023 yil rangi misol yangilik. Yana kelgan sal boshqacharoq ranglar bir-bir. Zamon bilasizmi, o'zgarib turadi misol. Ranglar ham shunga qarab o'zgarib turadi. To'g'ri. Listi bu ham 1.8 mi aka? Yo, bularni stampovkalarini eng qanini 1.3gacha chiqadi. 1.3gacha chiqadi. Ha, sababi mana pirs urayotgan stanoy ham 1.3gacha uradi xolos. Undan u yog'i mana elementlarga o'zgina ziyon yetib qoladi. Shuning uchun eng qanini 1.3 hisoblanadi. Tushunarli. Aytib o'tilganda o'sha zakazni ishlarimiz bor, biz o'zimiz tushuntirib o'tamiz. 1.3 ham mana urib ko'rganingizda ancha baquvvat turadi. Baquvvat do'stlar, ko'rinishlari aytib o'tilganda hech qanaqa chokpoq tushmagan darvozaga bemalol murojaat qilib olasizlar. Keyin shpaklovka ishlanmagan, ko'pchilikka shu qadar ma'lumot berib qo'ying. Faqat mana kirilgan joylari, ya'ni profilli o'rnida mana suvarka mana shu joylarga quyib chiqiladi. Hop. Saqlab, ozmos shpaklovka nisbat qilinadi. Ya'ni mana listlarda umuman shpaklovka ishlamaydi. Siz aytganingizdek, mana ish jarayonlarini biz rasm video qilib tashlab boramiz. Zakaz qilgan klientlarimiz o'zi jivoy ko'rishadi. Tushunarli. Deyarli shpaklovka ishlamaydi. Sababi stanovdan chiqib keladi hamma mahsulotlar. Tayyor mahsulotni biz olib ishlatamiz. Gap so'zi yo'q. Radnoylar murojaat qilamiz. Nima deymiz endi akalar? Bemalol kelaverasizlar, telefon qilaverasizlar. Nomerlar qoldirilgan, libo ranglari bor do'stlar, ko'rinishlari bor. Xo'p, Mudin aka, bu ham bizdanmi? Ham o'zimiz. Buni narxini aytdik-ku. Buni narxi 570 ming so'mda. Mana profilli versiyasi. Aha, bu profilli versiyasi. Agar buni ham o'sha kelishib qoladigan bo'lsa, shvellerlik qilib ham tayyorlab beramiz. 650 ming so'mgacha tayyorlab beriladi. Tushunarli. Profilligi 570 ming do'stlar. Agar shveller qilaman deydigan do'stlarimizga 670 so'mgacha, 670 ming so'mdan hamma yo'q o'rnatib borishgacha bo'lgan vaziyatlar hammasi chotki qilib beriladi. Yonida mana do'stlar, rangi ham umuman bo'lakcha. Bu fasonimiz ham, qayta fasonlarimizdan. Fasonlar yangilik fason hisoblanadi. Hop.
Rangları yam, uşağın yerleşe bana mokri asfal, hukumturro rangı. Mokri asfal rangı, uzgattır gəmiz rangı. Yangili yakılır. Klientlerimiz yam, akıl kesi şu rangı yam, tayarlar veremiz. Bırı uça bir yam? Ha, bu bırı ükki. Bırı ükki list. Yani bırı üç misal zakas birilgen, bırı ükki çıkıp geledi bari. Hop! Listene karlılığı uşağın bırı ükki, bırı üç deyip aytı utiladı. Yolları profil bunu yam. Oşu zakas kekara, misal şivelleri kıl tayarlar veremiz. Orkasını yam deyip okulup, misal kilişi olasa klientler bilen, orkasını yam oldu dakika, huddu maaşı, rang orkasını yam koçadı. Yani orka oldu bir kılıçlı oldu dedi. Bunu iki kavatam kılıp tayarlar veremiz. Yani ortası kestikli vatası olup, şumka kılıp yani. Her kılı versiyelerimiz bu. Şuna Ali. Dostlar, müracaat kılarsa, narkı kan çeke bunu? 1 kvadrat metre 570 min somda. 600 min somga çi tayarlar veriyemiz bu fasolda. Bu fasolumuzga ozmos aksiya kigamiz desa ham bo'laveradi. Yani xudo xohlasa reklama uchun bu fasollarimiz o'rnatib beryapmiz hozir. Chegirmalari bor do'stlar. Telefon qilsanglar, o'zingizlarga aytilar ekan moshning. Ranglari ham hamma rangi bor. Har xil ranglarimiz bor. Bo'laveradi. Narxini qancha dedingiz bunaki? 570 ming so'mdan profilli versiyasiz. Agar shvelderli bo'ladigan bo'lsa 600 ming so'mdan tayyorlaymiz. 600 ming so'mdan. Tushunarli. Murojaat qilamiz akalar. Boshqa fasollarimizga qaraganda 50 ming so'm arzonroq. Ha. Shvelderligi nazarda tutyapsiz. Bo'ldi, tushunarli. İyi minni şu fasonumuzga aksiya qilganmiz. Hop dostlar, mana sizlarga yana bitta yangilik, bahaybatidan, baquvatidan deganlarga mana biratlar. Dollar duyuga bosib qo'ygan biratlarimizga bemol darvozani qurlab ketaverasiz. U uzoq-uzoqlarga. Ha, Muhiddin aka? O'zing yomon katta ekan o'ma aka bu. Nechi kvadrat o'zi bu? 14 kvadratli darvoza. 14 kvadratli darvoza. Ya'ni kalitkasi yo'qda, misol 10 tomonda. Ya'ni eni 4 metrlik bo'lgan misol razmerlarga. Misol kalitkasini 10 tomonda va chap tomonda addendek qilib mana stokka tushadi. Aha. Hamma tomonlama original fasollarimizdan, ya'ni ko'p joyga borsangiz ham, misol shu darvozani bitta mahallada 4 yo 5 ta joyda ko'rasiz. Ya'ni fason o'lmaydigan fasollarimiz. Hop. Listler yani şu iki kavatlı kılıp ayarlanıyor. Fon utup niteli bu gün. İşte yolları, tagları şu rasiski şiveller işletedi. Rasiski list en asosiyası. Ne çili bu? Buru 8, oldu yam orka tomon yam. Buru 8, iki kavat rasiski list akeler. Zamoğlar yam, o şu maçkur zuber zamoğlu. Belki garantisi uzun bir firma garanti verip koyadı. Hop. Rokha olası biz bir oğlu sol mehnetimizi yam garanti veririz. Çınarlı. Xo'p, narxi qancha aka buni? Narxi 2 qavatligini 1 million 200 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 1 million 200 ming. Ozmos aksiya qilganmiz hozirgi kunda. Xudo xohlasa tavsiya qilamiz klientlarimiz uchun. Fason o'lmaydigan fasonlarimizda. Ya'ni umuman fasad tanlamaydi. Travertinga ham, qum suvoqqa ham, suvoqli joyga ham chiroyli o'tiradi. Tushunarli. Xo'p, har xil rangi bor. Har xil ranglari bor. Her kıl rangları var dostlar. Klientlerimiz hoşçakalık yaparak her kıl rangları da misal boya veriyoruz. Keyin dostlar kalitke abi zaten bana çap tomonda böyle şart mı sarayet kendi holosler orta gemi haberi olur asla ki. Holosu misal orta. Holosu nargi tomonga yaparak. Holosu nargi tomonga. Misal. Doğru. Kvadrat metrege tasır kimiydi o tallo. On tomonga ya çap tomonga ya orta gemi. Hatta narhamız yetkazı biriş kraskası usta hakkı hem yok ornat biriş hem yok içici orta. Qo'shimcha siz viloyatingiz uzoq ekan, siz viloyatingiz yaqin ekan deb oshcha pul olinmaydimi aka? Yo'q, yo'q, yo'q. U yerdan ko'ngli to'q qo'ylar ekan. Ichida. Dastavqli ustunovkalar hammasi ichida bo'ladi. Bitish qancha aka mana shunaqa baquvvat darvozalar 2 qavatli. 25 kun bir oyga olayapmiz, sababi 2 qavatli, o'ziga yarasha mehnati bor. Aha, tushunarli. Endi bu kachistvoda sifat chiqarib berish uchun ozmos ko'proq vaqt ketib qoladi. Shuning uchun 25 kun bir oyga olayapmiz. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Hop, yonidagi ham biziki. O'zimizni ham bir ko'rsatib o't. Qonni ko'rsatib olsanglar bir tushuntirib o'taman. Bu ham do'stlar o'zgacha stil. Gap bo'lishi mumkin. Fason misol uzunimizga ham ma'qul kelgan fasonlar. Ha. Aytek fason. Eng asosiysi hamyon bor. Garantiyali hamyon bor. Bu ham hech qanaqa chok yo'q, shpekulovka yo'q. Ya'ni pressuzdan chiqib keladi, stampovkalis. Stampov. Qalinligi shu 1 3 gacha bo'ladi. Aha. Lekin hozirgi kunda eng ko'p zakaz bo'layotgan ishlarimizdan shu. Eng hadovlikda ekan mashina. Hadov. Fason o'lmaydi. Hozir shu fasonlar endi trendga chiqdi-da. Buni ham o'sha zakazni 2 ton taglanishi veldir, listlarni qalin qilib, kraskalarni ham yaxshi kraskadan tayyorlab beryapmiz.
Tushunarli. Buning narxi qancha aka? 1 kvadrat metri 650 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. 570 ming so'mlik versiyalari bor, 600 ming so'mlik versiyalari bor. Eng yaxshisi shu 650 ming so'm. Eng yaxshi do'stlar 650. Bizdan shu chiroyli garantiyasini misol so'rab olishaveradi klientlarimiz. Xo'p, xolasa yaxshi asollarimizdan. Hurmatli do'stlarim, ko'ngil to'q qilib zakaz qilaveramiz. Aytgan rangingizlar, aytgan razmer, aytgan fasonni chotki mushni qilib sizlarga yetkazib beramiz. Ko'ngil to'q qilib zakaz qilaveramiz akalar. Xo'p. Yana qayerda bor aka yangiligimiz? Yana mana shu yo'limizda bor yangiliklarimiz, bir ko'rsatib o'tayapmiz. Mana Mahmudjon mana urqotor ko'rsatib olsalar. Akalarim darvozaga oxirgi fasonimiz shu bo'ladi. Eng oxirgi fasonimiz shu bo'ladi. Darvozaga o'zlar bitta baho berasizlar, kommentariya yozib qo'yasizlar, radnoylar. Mana shu mahallaga olib borishlar ham yedingni bo'lib turadi. Uzoqdan ham keyin bir topasiz aka mana shuni turishini. Ha, bir xolis zo'roqdan bir rasmga olib, fonga ham qo'yib qo'yaverasiz. Aka, buni ham libo rangini qilib berasizlar, xudo xolisi. Xudo xolisi libo rangini qilib beraveramiz, lekin eng zo'r chiqadigan rangi shu rang. Hadavoy. Mokri asfal, ha. Eng hadavoy shu. Hozir bu mokri asfalmi shu turishida? Mokri asfalga ozmos zangor aralashtirilgan. Ha, o'sha zangoraga salpil tortib ketyapti. Baribir aytayapman-ku, bir xil rang qilib qo'yadigan bo'lsa, o'sha mokri asfal rangi ham o'sha modadan qolib ketgan ranglar-da. Aha. Shunga ozmos yangilik qilib turamiz. Mana do'stlar, ko'rishlar mumkin. Kalitkalarini ham bir qator ko'rib qasir, o'sha o'rtadagi eshiklarini radnoylar. Choklarini necha qavat? Bu ham 2 qavatmi? 2 qavat fasonimiz, ya'ni mana dili ko'tarilgan joylari polni gipsga ishlab chiqiladi. Aha. Mana ukamizdan yaqinroqdan ko'rsatsizlar, mana oddiy mana kichkina joyda, misol 2 ta element ishlaydi, ham prut ishlaydi. Aha. A bu dilani gipsga ishlaydi, 2 ga 1 profil ishlaydi. Tushunarli. Ya'ni shu original material, hech qanaqa materialdan urib qo'yish yo'q. I asosiysi profil bilan lissi bog'lab turadigan manaqa latolar o'rnatiladi. Ya'ni bu ham stanovdan chiqib keladi. Ko'ryapsizmi? Burchak qilib. Tushunarli. Buning narxi qanaqa aka? 1 kvadrat metrni 1.5 million so'm, 1 million 550 ming so'mgacha beryapmiz. Biroq xolis buni ham klientlarimizga misol kelishib qoladigan bo'lsa, 1.8 2 qavat bo'ladimi? Ha, 1.8 2 qavat. Ya'ni bunga ko'pchilik misol bizga ham aytishadi. Orqasini salfrastoroq qilib, oldini qalaroq beraver endi. Lekin bo'lganiga yarasha eng originali bo'lgani yaxshi bu fasoldagi. Xudo xolisi bunga ham o'sha qo'ldan kelgancha kelishtirib tayyorlab beramiz. Shunday. Fasonga lekin mana o'zingiz baho beraverasiz. O'zimiz. Fason lekin tiniq do'stlar, uloq-puloq joyi yo'q. Keyin shvirlilarni ham mana ko'rayotgan bo'lsangiz, baquvati bu ham tekis, hech qanaqa uloq joyi yo'q, darvozaga yarasha. Ammo lekin moshni gap so'z yo'q akalar. Anchagina qalin ekan. Sizga ham uyingiz, sizni uyingizga ham tavsiya qilamiz shu fasonni. Xudo xolasa aka. Xudo xolis nasib bo'lsa, xudo xolasa tayyorlab beramiz. Moshni ekan ana. Narxini aytdik akalar, darvozani polning xizmati, oborib o'rnatib berish, kraskalari hamma yo'g'iga. Xudo xolasa masofadan qat'i nazar O'zbekiston Respublikasidan libo yo'latiga olib boramiz, muammo emas. Bitish muddatini ham aytib qo'ying bratlarga. Bitish muddati bu fasonlarimizni 1 oydan 35 kungacha olayapmiz. Aha. Sababi shu bunda yana ham qo'shimcha ishlarimiz ko'proq bo'lganiga ozgina vaqt ketib qoladi. Xo'p, xudo xolasa vaqtini ham tezlashtirib, obor o'rnatib berishga harakat qilamiz. Do'stlar, mana kalitlarni ham ko'rayotgan bo'lsangiz, 5 ta zapasniy kalitlari bilan Turetskiy, har doim aytaman, Zuber o'rtoqlar 5 years warranty, 5 yilga garantiya beryapti ekan, qarochi. Muammo emas, chisto Turetskiy kelaverasizlar akajonlarim. Bemol zapaskasi ko'plik uchun qo'rqmasdan yo'qotib qo'yasizlar darvozaning kalitini. Ko'ngil to'q qilib, aytilgandek akalar, bitish muddati ham yo'q ichida. Qo'shni nimalarga, chet respublikalarga nima deymiz aka? Qiziq bildirsa. Ya'ni Qirg'iziston, Tojikistonlarga, misol neytralka hududigacha misol olib kirib bera olamiz. U yerga bizda transport yurmaganimiz, misol ustalarimiz o'tib o'rnatib berishaveradi. Kelishuv asosida bo'ladigan narsa. Lekin misol O'zbekiston, misol Qirg'iziston, O'zbekiston, Tojikiston chegaragacha ekan-da. Chegaragacha yetkazib beramiz. Undan yo'g'i misol o'zlari olib o'tib ketishadi. Agar o'rnatadigan ustalari bo'lmaydigan bo'lsa, bizdan bu yerdan misol kelishib qoladigan bo'lsa, bitta ustamiz chiqib o'rnatib ham beraveramiz. Xudo xolasa buni ham do'stlar hal qilsa bo'ladi. Bitmagan ishni o'zi yo'q, ko'ngilni to'q qilib zakaz qilaverasizlar akalar. Bugundan boshlasanglar уже oyda oxiriga unda yoki 15 larga bitib qoladi, muammo emas. Murojaat qilaverasiz. Keyin aka sizlarga darvoza zakaz qilganlardan
Zaklat qancha miqdorda olasizlar o'pshi summada? Endi zakovlat nomi bilan zakovlat. Aha. Manimcha berasiz deb bo'lmaydi bu narsani. Sol. Lekin 3dan 1 qismi mantiqqa to'g'ri keladi. Sababi bu fasollarimiz arzon turmaydi. Siz tushunasiz. Bitta oddiy misol o'rtacha razmir ham 15 million 20 millionga to'g'ri ketib qoladi. 2 qavatli bo'ladigan bo'lsa. Endi imkoniyatga qarab 3 million 5 million bazı bir klientlerimiz yarımını taşlab birisi yaptı. Bu momosu yok, da xolası kilişedik onlar sanırız. Üyde eski dara o zaman var, onu bitti körüler üstüki yaplaşağımız ise uyağa gelip kilişeyemiz mi? Yok, gelip kilişeyelim. Sebepi bizim klientlerimiz, hani biz mahsulatımızı kurup kilişedi. Biz an, misal, klientlerimizi şu üyde turgan rabotçi mahsulatını kurup durup, korgenimizdeki kilişeyelimiz. Makul ki ise, onu hem uzunumuz hop kolayelimiz. Ondan misal, özellikle uzunumuz yengirliği böyle de, onu hem misal, külge çakı olup, bunu o'rnatib beraveramiz. Tushunarli. Hurmatli akalarim, bemol telefon qilasizlar, nomerlar turibdi mana shu yerda akalar, yozib qo'yamiz zabizatini. Sizlarga hammasini yana bormaga ko'rsatadiganimiz. Endi 1.5ta bor, xudo xolasi bir ko'rsatib o'taylik. Bo'ldi, bo'lmasa shoshilmaymiz akalar. Ko'rsatganimizda misol ularni ham olib o'tib ketaveramiz. Telefon qilasizlar, hozir yana bitta ko'rsatamiz akalar. Mana Mahmudjon mana oxirga desertiga deydimi? Aha, shuni olib qo'yganmiz mana. Ama yomonidan ekan. Akalar hakikaten ham desertiga go'zali bo'ldi. Shaxsan menga yo'q-da aka. Haqiqiy bir birovda ko'rmaysiz-da buni. Menimcha bir ashi bir o'z viloyatingizda bo'lsa ham ko'rmaysiz ekan. Go'zaldan ekan. Qanaqa endi bu aka? Tas-tas aytdi, men qiziqib ketyapti odam. O'zingizdan misol mana ko'rib turibsiz. Butun materialda ishlagan haqiqiy high-tech fasonimiz. Aha. 2024-yilda chiqishadigan hisob gapi bor edi, lekin sabr qila olmadik. Xudo xolasi chiqarib qo'yib. 2 qavat bu ham. 2 qavat, o'tib netlar bor. Haqiqiy shumkali. Haqiqiy shumkali utoplitir 2 qavat do'stlar. Skromni bo'lganda ham go'zalidan ekan. Agar darvoza yoqqan bo'lsa, klassni bosib qo'yishdan chiqmasin. Narxi qanaqa aka buni? 1 kvadrat metri 1 million 600 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Bu ham o'sha aksiyali fasollarimizdan. Hozirgi kunda shu narx. Ha. Erta mening abzatini ko'tarilib ketadi narxi. Aha. Sababi buni reklama qilish uchun orzoroq tayyorlab beryapmiz. Bo'laveradi. Mana o'zi kraska shakliga aka usti. Ha, bu kraska. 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 Do'stlar, ko'pchilik o'ylashi mumkin, birorta boshqacha metalda, lekin bu do'stlar kraska ekan, bo'lganda ham 100% rossiyskiyimiz. Aha. Birinchi qavati ham, ikkinchi qavati ham, mana o'rtalari ham polni shumkali qilingan. Ya'ni splashno ishlatganimiz hisobiga odamlarda misol mana joylar nerjaveka deb o'ylashi mumkin, alkafon deb o'ylashi mumkin, lekin rossiyskiyimizdan tayyorlanadi polni. Tushunarli. Do'stlar, murojaat qilasizlar. Bitish muddati qanaqa? 25 kunmi? Muddati 1 oyga olyapmiz. 1 oyga do'stlar olyapmiz. Muammosi yo'q, bemalol murojaat qilaverasiz. Orqalari splashnoy ekan, shvellerlarga ham hech qanaqa choqpoq tushmagan, go'zal ish. Boshqacha rangsizlar, boshqacha rangdan bo'yab beraveramiz. Tepa tomonini ham bir qator ko'rsatib qo'ying aka. Tepa tomoni lazerli chiroyli chiqqan ekan. Lazerli holati gulxoy. Ya'ni tonni bikuv ham qilib beraveramiz. Ikkita versiyamiz ham o'ziga yarasha chiroyli turaveradi. Nazar bo'laveradi. Radnoylar, bemalol murojaat qilasizlar, O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. O'ylaymanki, do'stlar, hamma yog'i chotki mo'r ruchkasini ham ko'rsatib qo'ying aka, ruchkasini ham bitta. Ruchkasi ham mana. Go'zal ekan o'man, aka. Rangini qarang, bu ruchkani ham jonivordi. Nechning svet ekan. Xullas, radnoylar, murojaat qilasizlar, ko'p yillik tajribaga ega Muhiddin aka o'zining shogirdlari bilan sizlarga xizmatni taklif qiladi, muammo emas aka. Mahmudjon kanalidan oldim desa, skidkalari bor. Rossiya, Qozog'iston, Turkiya, Amerika do'stlar, boshqa davlatda bo'lishidan qat'i nazar, hammasini Telegram, WhatsAppdan sizlarga polni taklifini qilib beradi aka. Siz qayerda bo'lishingizdan qat'i nazar, lekin sizning ishingiz bitadi o'rtoqlar. U yerda ham soqqani qilaverasiz, bu yerda ham do'stlar ishingiz bitaveradi. Buni faqat shu darvoza ustiga qo'yib bersangiz bo'ldi. Xudo xolasa, hamma yerga garantiya beriladi. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar, kanalga obuna bo'lamiz, like bosib qo'yinglar, sog' bo'linglar.